Shiddatimsiz, shaxtimsiz, ishonganim taxtimsiz, o'ziz mening baxtimsiz, hammadan zo'rsiz dadam. Jondan aziz otajonlarimizning shukronalik kunlarida kutilmagan qo'ng'iroqlar orqali xursand qiluvchi Dil tilaklari Telegram loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Bugun ham o'zining tavallud ayyomini musofir yurtlarda nishonlayotgan Abdumajid otajonimizga barcha farzandlari nomidan qizlari Hilolaxon opa tomonidan kelgan tabrikni yetkazamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Abdumajid otajonimiz bilan bog'landikmi? Merhaba. Salomatmisiz? Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar, rahmat. Biz Dil tilaklari Telegram loyihasidan siz bilan g'oyibona suhbat uchun biroz vaqtingizni olamiz, maylimi? Mayli, bemalol. Bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga o'zining samimiy, mehr muhabbatga to'la dil izhorlari va chiroyli she'rlar yo'llagan yaqin insoningiz. Nima deb o'ylaysiz, bu kutilmagan sovg'a qaysi bir yaqin insoningizdan bo'lishi mumkin? Bilasizmi qizim, menda yaqin insonlarim qancha, qancha qizlarim, qancha o'g'illarim, qancha nabiralarim. Umrini uzoq qilsin. Hammasidan kutganman, hammasidan. Ertalabdan beri sabshini yozishyapti, video zvonoyda telefon qilishyapti. Endi Mahmudaxon deganim qizim bor, ko'proq raqladigani. Yana bir taxmin qilib ko'ring-chi. Yana bir taxminim kim bo'ladi endi? Yana jiyanlarim ham bor. Meni o'zimni qizim deb o'qigan jiyanlarim ham, ukam qizlari ham hattoki. Ulardan ham kutish mumkin bu narsani. Albatta arziysiz. Musofir yurtlarda yuribsiz, oilam, bolam, chaqam deb mehnat qilib, halol mehnat qilib topayotganlaringizga Allohim barakat oysin. Har qanday e'tirofga, har qanday hurmatga arziysiz. Bu gal sizlar ham meni yoshimdan ulug' yoshlarga yetib yuringlar. Ilohim. Bu gal o'zlarining samimiy dil izhorlarini biz orqali yetkazishni xohlagan qizingiz Hilolaxon opa Sizni qizlaringiz Mahmudaxon, Hakimaxon, Shahodatoylar nomidan, Xonzodaxon, o'g'illaringiz Abdulhay, Hojakbar akalar nomidan, qolaversa nevaralaringiz Muhammad, Sodiq, Durdona, Abdulloh, Abdulbori, Xadicha, Hafizaxon, Habiba, Nuriya, Roziyaxon, Abdulhodi, Muxlisa, Muhammad Ziyolar nomidan tavallud ayyomingiz bilan tabriklaganlar. Qizingiz Hilola opa sizga ayta olmagan so'zlarini, samimiy dil izhorlarini biz orqali yetkazishni xohladilar. Maylimi shuni o'qib eshittirsam? Mayli, o'qir. Assalomu alaykum. Dunyo otalari ichida eng mehribon, qalbi daryodek mehrga lim-molim, sabri oldida tog'lar bosh egadigan mehribon, oq ko'ngil, kamtar, mehnatkash otajonim. Tavallud ayyomingiz 61 yoshingiz muborak bo'lsin. Siz har doim biz farzandlarni o'ylaydigan, butun umrini halol mehnatda o'tkazib, farzandlari uchun doim yelib yugurgan eng g'amxo'r otasiz. Boringizga shukr. Umringiz uzoq, tanu-joningiz sog' bo'lsin. Bugun sizga barchasi uchun rahmat aytmoqchiman. Bergan tarbiyangiz, ketkazgan umringiz, beminnat duolaringiz, eng asosiysi mening otam bo'lganingiz uchun rahmat. Sizdek oq ko'ngil, mehribon, mehnatkash insonning qizi ekanligimdan faxrlanaman. Har doim yaxshi kunlarimizda, to'y tomoshalarimizda bizga bosh bo'lib yuring. Davralarimizning, dasturxonlarimizning to'rlarida o'tirish, bizlarni duolar qilib turish sizga nasib qilsin. Biz ham, farzandlaringiz ham qilgan mehnatlaringizni oqlab, sizni quvontiradigan, siz faxrlanishga arziydigan o'g'il va qizlar bo'lib yuraylik. Ilohim baxtimizga sog'-omon bo'lib yuring. Musofir yurtlarda yuribsiz, sizni hammamiz juda sog'inganmiz, sizni yaxshi ko'ramiz deya qizingiz Hilolaxon opa chiroyli bir she'r ham jo'natibdilar. Mana shu she'rni ham o'qib eshittiraman. Mayli qizim. Oilamizning tirgak ustini zoriqtirmay o'stirdi bizni, katta bo'lib angladim sizni. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Mag'rur qadam tashlab yuraman, qaddimsiz bor kerib turaman. Jannatlarda qasr quraman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Poyingizni olib men o'pay. Farzim etib gunohlar yopay, bag'ringizga erkalab chopay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Keragidan berdingiz ortiq, joningizni qildingiz tortiq. Bera olmadim o'zimdan ortiq. Dada,
Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bizlar uchun joningiz halak. Qo'lim ochib qilayin tilak. Bizga faqat siz kerak. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Sog' salomat bo'ling avvalo. Aytolmadim shu so'zni goho. Asrab yursin hamisha Xudo. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Ana shunday chiroyli she'rlar va samimiy tilaklar bugun aynan siz uchun atalgan. Rahmat qizim, rahmat. Umringlardan baraka topinglar, sog' bo'linglar. Allohim baxtinglarni bersin hammanglarga. Har doim ana shunday ardog'da, e'zozda bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Ayni damda qizlaringizni, farzandlaringizni, nevaralaringizni chiroyli duolar qilib qo'ysangiz, ular ham eshitib xursand bo'lishadi. Ilohim hammani ko'p qatorida meni ham o'g'il qizlarim, nevara-yu chevaralarimiz, avvalo meni boshimda turgan ota-onam sog' bo'lsin. Yo'llari ziyoda bo'lsin. Hammasini o'g'il qizlarimiz baxtini bersin. Rahmat o'g'il qizlarim, hammanglarga rahmat. Har doim ana shunday ardog'da, e'zozda bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Ilohim 100 yoshga kirganingizda ham otajon, onajoningiz, farzandlaringiz, nevaralaringiz, evara-chevaralaringiz ham yoningizda bo'lsin. Amin. Aytganingiz kelsin qizim. Siz ham Xudoyim ishlaringizga rivoj bersin, baxtli bo'ling qizim. Rahmat. Bola chaqalaringiz orzu havasini ko'ring qizim. Rahmat. Tavallud ayyomingiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat qizim, rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Bolalik chog'imdan asrab erkalab, goho onamdayin sochlarim tarab, gohida opichlab ko'nglimga qarab, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora, kecha kunduz bo'lib ovora. Men aytaman yana ming bora, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Ketgim kelmaydi hech quchog'ingizdan, baxtga to'la mehr o'chog'ingizdan. Siz azim daraxtsiz, yaprog'ingizman, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Mehringiz berdingiz bizga munosib, ota bo'lib o'g'il qizga munosib. Farzand bo'lay deyman sizga munosib, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada,
hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada.